Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Gulobod mahallasida istiqomat qiluvchi Abdujalilov Dostonjon aka bilan bog'landikmi? Aha, shunday. Yaxshimisiz, sog' salomatmisiz? Yaxshi. Yaxshi, rahmat. Bugungi shukrona ayyomingiz, Allohim bergan yana bir bor ulug' yoshingiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Biz ayni daqiqada yaqinlarimga tabriknoma loyihasidan murojaat qilmoqdamiz. Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, bezovta qilganingiz yo'q. Bugungi shukrona ayyomingiz munosabati bilan yaqin bir insoningiz sizga atab chiroyli tabriknomani, qolaversa ko'nglimda aytolmaydigan so'zlarim juda ham ko'p, shularni ham yetqarib qo'ying deya bizga murojaat etgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz, qaysi bir mehriboningiz sizga atab chiroyli tabriknoma, dil izhorlar yo'llagan bo'lishlari mumkin? Ayolimdirmi? Yana biron taxminingiz bormi? Yo'q. Keling. Qolganlar yonimda. Keling, unda o'zim yordamlashaman. Bugungi shukrona ayyomingiz bilan sizni jondan ham ortiq ko'ruvchi hamda hurmat qiluvchi mehribon qadrdoningiz Go'zal opangiz bugun sizga atab chiroyli tabriknomani biz orqali yo'llab qolgan ekanlar. Aha, rahmat kattakon. Shu qatorda akajoningiz Albert, ukajoningiz Sahobiddin, Sirojiddin, pochchangiz Xurshid, rafiqangiz Iroda, kelinlar Nozanin, Gulnora, qizlaringiz Mehrangiz, Farangiz, Muslima hamda onajoningiz Sabohat onamiz va dadajoningiz Ahmad otamiz ham bugungi shukrona ayyomingiz bilan tabriklab qolishibdi. Rahmat, rahmat kattakon. Oltindanda qimmatli vaqtingizdan sanoqli daqiqalarni ajratsangiz, mehribon opajoningiz Go'zal opamiz yo'llagan chiroyli tabriknomalarni o'qib eshittirsam maylimi? Hozir 15 minutlardan keyin gaplashaylik, magazinga keluvdim-da, savdo qilay turuvdim. Maylimi? Iloji bo'lsa agar. Mayli, salomat bo'ling. Bizning loyihamizga siz uchun yetib kelgan chiroyli tabriknomani o'qib eshittirsak maylimi? Mayli, endi eshitaman mana. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, mening suyanchig'im, mening quvonchim bo'lgan. Allohimni menga bergan eng kerakli tuhfasi, yuragimning bir parchasi bo'lgan jonim, jigarim, ukajonim. Tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Hozirgidek tog'dek qalqonim bo'lib doimo yonimda turgin. Sen borsang uyimiz fayzli, hayotimiz shodlik va baxtlarga lim-molim to'la. Ilohim umring uzun, tanijoning sog' salomat bo'lsin. Oilaviy quvonch, totuvlik, baxt seni hech qachon tark etmasin. Mening baxtimga, qolaversa yaqinlaring, oila a'zolaring baxtiga doimo sog' salomat bo'lgin. Qalbingda oshkora pinhona bo'lgan barcha niyatlaringni Allohim bekam ko'z amalga oshirsin. Mana shu mehr oqibatimizga hech qachon ko'z tegmasin. Senday qalqonim, tog'dek suyanchig'im borligidan faxrlanaman. Ilohim farzandlaring rohatini rohatlarda ko'rgin. Topganingga Allohim baraka bersin. Hammaga ehson qilib yuradigan saxiy va saxovat peshaboylar qatoridan bo'lishingni Allohdan so'rab qolaman. Sen uchun qayerda bo'lsang ham doimo duodaman. Ukajon, bilib bilmay qalb gavharingga ozor bergan bo'lsam, hayotimiz davomida noo'rin gapirib seni ranjitgan bo'lsam, avvalambor meni kechirgin. Yigit boshing hech qachon egilmasin. Martabang bundanda baland, toleying bundanda ulug' bo'lsin. Allohim menga senday mehribon, mard, jasur ukani berganidan juda ham xursandman. Baxtimizga doimo omon bo'l. Bugungi shukrona ayyoming bilan seni chin qalbimdan tabriklayman deya sizga atab mana shunday chiroyli tilaklarni, tabriknomani mehribon opajoningiz hamda yaqinlaringiz bugun yo'llab qolishgan ekan. Rahmat, rahmat sizga ham, ularga ham. Sizni ham mana shunday mehribon opajoningizga, yaqinlaringizga aytadigan niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa aytishingiz mumkin, eshitadilar albatta. Rahmat avvalambor sizlarga ham, opajonimga ham. Hamisha sog' bo'lsin, baxtimizga, balachalarning baxtiga, qizlarini, erini baxtiga sog' bo'lsin, yaqinlarimiz hammamiz ota-onamizni baxtiga sog' bo'laylik. Ota-onamiz bizlarning baxtimizga avvalambor. Ilohim. Kattakon rahmat sizlarga ham. Ilohim. Ko'ksim to'la armon eriydi, quchog'imga bosganda mahkam. Axir sendek kim g'amim yeydi, menga sirdosh jigarim ukam. Dunyo ishini qo'ygin bir chetga, to'lmasdir shundayin bir kam. Buguni borlar bo'lmas ertaga, dardlashaylik sirdoshim ukam. Ming bor shukur borliging uchun. Hol so'raysan bormi deb opam, men g'amlarga botayin nechun, sen yonimda darmonim ukam, deya mana shunday chiroyli she'r satrlarni ham mehribon opajoningiz bugun sizga yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat kattakon. Mana shunday mehribon opajoningiz baxtiga qolaversa, yaqinlaringiz baxtiga doimo sog'-omon bo'ling. Bunday yoshlardan yana ko'pini ko'rishlikni Allohim sizga nasib aylasin. Bugungi shukrona ayyomni ko'tarinki kayfiyatda o'tkazib oling, o'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. Tashakkur, salomat bo'ling. Kechagina ergasharding qayga borsam, bugun beparvosan, hatto ming yolvorsam. Yonimda tur, bo'y bastingni ko'ray hardam. Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham. Katta bo'lib uyga tunda kelarmishsan, onam bergan tanbehlarga kularmishsan. Endi o'zing har narsani bilarmishsan. Dono ukam, ayt so'zingga kiray men ham. Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham. Ukam, ukam jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam, ukam jonim ukam, o'zing qadrdonim ukam. Eh ukam, ukam jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam, ukam jonim ukam, o'zing qadrdonim ukam. Sen menga emas, men ham senga suyanayin. Suyanchig'im borda deya suyunayin. Qachongacha yosh bola deb kuyunayin. Nima darding bor aytmana, turay men ham. Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham. Sen shoh bo'lgin, mayli vazir bo'lay o'zim. Aka desang shu dam hozir bo'lay o'zim. Omadingni ko'rsa quvnab ketsin ko'zim. Topganingga imoratlar quray men ham. Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham. Ukam, ukam jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam, ukam jonim ukam, o'zing qadrdonim ukam. Eh ukam, ukam jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam, ukam jonim ukam, o'zing qadrdonim ukam. Yaxshi o'qib ilmu hunar egasi bo'l. Mayli so'ngra onajonim erkasi bo'l. Otamizdan qolgan uyning ertasi bo'l. Kel xotirjam davru davron suray men ham. Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham. Ukajonim jonim ukam, o'zing mehribonim ukam. Ukajonim jonim ukam, Mani qadrdonim ukam, oh ukam, ukam, jonim ukam, o'zing mehribonim ukam, ukajonim, jonim ukam, mani qadrdonim ukam.